Salom do'stlar, siz boshqotirma kanalidasiz. Telefoningizni qanday ushlashingizga qarab, qanday fe'l-atvor sohibi ekanligingizni bilib olishingiz uchun sizlarga psixologik testni taqdim etaman. O'zingizga mos suratni tanlang, ya'ni siz telefonni qanday ushlaysiz. Berilgan raqamlardan birini kommentariyada yozing va natijalarni tekshiring. 1. Telefonni bir qo'lingizda ushlab, matnni bosh barmog'ingiz yordamida yozsangiz. Agar siz telefonni bir qo'lingizda ushlasangiz, bu sizning ko'p qirrali inson ekanligingizdan darak beradi. Siz tartibli va intizomli insonsiz. Har doim o'zingiz uchun nima yaxshi yoki yomonligini bilasiz. Tinglashdan ko'ra ko'proq gapirishni afzal ko'rasiz. Lekin besabab pashshaga ham azor bermaysiz. Chin muhabbatni soxtasidan ajratishni bilasiz. O'z juftingiz uchun har narsaga tayyorsiz. 2. Telefonni ikkala qo'lingiz bilan ushlab, matnni bosh barmog'ingiz yordamida yozsangiz. Bu himoyaga muhtojligingiz, e'tibor va g'amxo'rlikka chanqoqligingizdan dalolat beradi. Siz o'z hissiyotlaringizni to'g'ri ifodalay olmaysiz. Shuning uchun sizning juftingiz yetarli e'tibor ola olmaydi. Muloyimroq bo'ling va his-tuyg'ularingizni odamlarga ko'rsatishdan uyalmang. 3. Telefonni ikkala qo'lingiz bilan ushlab, matnni ikkala bosh barmog'ingiz yordamida yozsangiz. Sizga sizni 100% yaxshi tushunadigan hamroh kerak. Agar sizni ishonchli inson qo'llab-quvvatlasa, o'zingizga bo'lgan ishonchingiz yanada ortadi. Siz o'zingiz tanlagan insonni butun borlig'ingiz bilan sevasiz va o'tmishdagi ko'ngilsizliklarni osonlikcha unutasiz. 4. Telefonni bir qo'lingiz bilan ushlab, matnni boshqa qo'lingizdagi bosh barmoq yordamida yozsangiz. Sizga tinch va mo'tadil xulq-atvor xos. Siz boshqalarni farovonligi uchun barcha narsadan voz kechishga tayyorsiz. Olomonni yoqtirmaysiz. Tinch va tanish joylarni afzal ko'rasiz. Sevgingizda ham sokinlik hukmronlik qiladi. Siz bardosh bera olmaydigan narsa ko'z yoshlar, ayniqsa yaqinlaringizniki. Sevgan insonlaringizni xatolarini juda tez kechirib yuborasiz. Bugungi psixologik test shulardan iborat edi. Like va podpiska tugmasini bosib qo'ysangiz, biz sizdan mamnun bo'lamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.